Aleykum YouTube ishqibozlari, biz Murojat aka-ukalarimiz yana bir Gazablok apparatimiz Andijon viloyatiga yo'l olmoqda. Hop, komplektimizda 4 ta relsni qolib, 1 tonnalik suv bochkalari, qo'l reskalari bilan birga 100 litrli shablon suv bochkalari va bitta misholkamiz bilan olib borib o'rnatib, quyish jarayonidan lavha qo'yishga harakat qilamiz, xudo xolasa. Kimga ham shunaqa bizneslarimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Cheklanmagan miqdorda yetkazib o'rnatib beramiz. Salatam var mı? Salatam gelin. Salatam gelin. Katta nasıl gelin? Ha, uzun mu? Onda